suhbat e, boshida ta'ziya bildirmoqchi edim e, bizni diniy idoramizda e, rahbar lavozimida muftiy lavozimida ishlab kelgan usmonxon alimov hazratlari bugun e, bu bevafo dunyoni tark qilib narigi dunyoga ko'chdilar e, inshaolloh robbil alamin janoza e, samarqandda o'qilsa kerak hali aniq emas Alloh rahmat qilsin men bu kishi bilan juda ko'p yaqindan gaplashganman o'ta samimiy inson edi bu o'ta bag'ri keng odam edi bu odam ahli tasavvuf edi o'zi bu odamga nisbatan o'ta qattiq haqorat qilgan odamlardan o'ch olish imkoniyati bo'lib turib bir necha bor kechirib olganligiga guvohman man o'ch olish imkoniyati bor xohlagan narsa qila qiloadi kechiri diniy idorani haqida musulmonlar haqida imomlar haqida har turli gaplarni qilganlarga raddiyalar munosabatlarga e, tarafdor edilar lekin shaxslarga nisbatan og'ir gaplarni hammasini kechirib yuboradigan odamdi yaxshi inson edi alloh va taolo u musulmonlarimizga qilgan xizmatlarini dargohida qabul qilsin hisob kitoblarini oson qilsin bu kishini o'rnini to'ldirib bo'lmaydi o'zi o'sha yuqorida aytdik o'sha şey, payg'ambar alayhissalotu vassalomga yaqin bo'lgan zotlarni o'rni to'lmaydi illo alloh subhana va taolo o'zimizga mos kelajak avlodga mos insonlarni chiqaradi biz uchun alloh taolo o'rnilarini xayru halaf bilan to'ldirsin ummatni boshini birlashtirishlikda qilgan xizmatlarini daryohida qabul qilsin yaqinlariga sabr bersin inshaalloh bu ta'zini bildirib qo'yishimiz kerak